qarab 50% vizual axborotni qayta ishlash bilan shug'ullanadi. Barcha sezuvchi retseptorlarning 70% ko'zda joylashgan. Odam vizual xabarning mohiyatini o'ndan birini sekundlar ichida, ya'ni 600 ming marta tez-tezroq sezadi. Bir xil tarkibdagi matnlarni juda tez anglaydi. Video kontentning ommabopligi va foydalanuvchilarning yosh avlodlari matnlarni o'qishga moyil emasligi haqida doimiy da'volari o'qituvchilarni onlayn muhitda o'qish formatlarini o'zgartirish haqida o'ylashga majbur qiladi. Video 3-5 yil ichida matn tarkibini o'ldiradimi? Bugungi bo'lim vizual yaratish vositalari va ilovalariga bag'ishlangan. Siz bilan Dilnoza va Go Digital loyihasi. Aloqa nazariyasining klassikasi Alan Pease aloqa jarayonida so'zlarning o'zi qabul qilinganlik ma'lumotlarining taxminan 7-10% ni tashkil etishini aniqlagan. Taxminan 30-35% ni tashkil etish komponenti tembr, intonatsiya, nutq tezligi va boshqalar bo'lib, 60% og'zaki bo'lmagan aloqa, imo-ishoralar, harakatlar, yuz ifodalari va mimikalarni tashkil etadi. Hammasi 10% matn va 90% audio plus vizualdan iborat bo'ladi. Amerikalik taniqli o'qituvchi Edgar Dale ma'lumotni o'rganish va yodlash jarayonini o'rganib chiqdi. Dale'ning so'zlariga ko'ra, bu 2 haftadan so'ng biz o'qiganlarimizning atigi 10% ni eslab qolamiz. Lekin ko'rgan va eshitganlarimizning 50% bir vaqtning o'zimizda esimizda qoladi. Video materiallarni yaratish uchun qanday ilovalardan foydalanish kerak? PowerToon. Ushbu onlayn xizmatni yaratuvchilar oddiy foydalanuvchi uchun intuitiv ravishda shablonlar yaratadigan dasturchilar qatorini davom ettiradilar. Buning asosida siz juda jozibali animatsion taqdimotlar qilishingiz mumkin bo'ladi. Dastur bilimlari minimal darajaga tushirilgan. Oddiy PowerPoint'da kerakli didaktik asosiy animatsiya effektini tanlashning o'rniga siz o'zingizga mos uslubni, musiqani, animatsion obyektlar guruhini tanlay olasiz. O'z rasmlaringizni ham kiritish imkoniyati mavjud. Agar biz o'qituvchilarga o'z taqdimotimizni tayyorlashni taklif qilsak yoki masofaviy o'qitish uchun o'quvchilar animatsion videolardan foydalanishsa, barcha manbalar ularni qanoatlantiradi. Shuning uchun qoida tariqasida videolarni ko'rish oson bo'ladi. AnimeMaker bu tayyor aktivlardan animatsiyalar yaratish dasturidir. AnimeMaker onlayn platformada multfilmlar va animatsion videolarni yaratish uchun qulay. Bu yerda ko'plab tayyor qo'lda chizilgan belgilar mavjud bo'lib, faqat kerakli harakatlar va yuz ifodalarini o'rnatish kifoya. Asbob sizga turli xil usuldagi videolarni yaratishga imkon beradi. Infografika, 2x5D, D va doskadagi markerli animatsiya. AnimeMaker'da belgilar, grafiklar, piktogrammalar, tovushlar va vizuallarning katta o'rnini kutubxonalar egallaydi. Sparkle Video Scribe. Bu ilova yordamida masofadan o'qitiladigan videolar yangi tartibga o'tadi. Dastur nafaqat rasm chizish, balki musiqiy, shovqinli qo'shiqlar, og'zaki izohlar berishga ham imkon beradi. Boshqa video animatsion kliplardan farqli o'laroq, chizish taqlid talabaning e'tiborini ekranga qaratadi. Talaba qo'lini kuzatadi. Jarayon mazmunida bo'lish uchun zarur shart-sharoitlar paydo bo'ladi. Bepul versiyada videolarni faqat PowerPoint formatida yoki YouTube kanalda saqlash mumkin. My Simple Show ham izohli videolarni yaratish uchun ajoyib vosita bo'lib, men uni bir necha kun davomida sinab ko'rdim. Bu soddaligi bilan taassurot qoldiradigan va o'quvchilarning video loyihalarini yaratish uchun foydali bo'lgan mahsulot deyish mumkin. Xizmatda tayyor chizmalarning katta to'plami, shu jumladan ma'lumotlar mavjud. Yangi variant sizga PowerPoint fayllarini yuklab olish va bu fayllar tarkibini skriptlaringizda ishlatish imkonini beradi. Shunday qilib, skriptni noldan yozish o'rniga PowerPoint taqdimotini yuklab olish yetarli. Dastur matnini o'zi o'qiydi va hattoki takrorlaydi. Animatron bu animatsion video va tasvirlarni yaratish uchun ajoyib vositadir. Yondashuvlar PowerToon'da bo'lgani kabi siz sahna fonida belgilarni olib chiqishingiz, ularni orqaga ketishini ta'minlashingiz va turli usullardan foydalanishingiz mumkin. Bundan tashqari, sahnadagi har bir belgi harakatida
бөліш вақтыны белгілай оласыз. Аниматронның ең яқшы қосусияты шында ке, сіз овозны тоғырдан-тоғыр анимация ұстыда езу болышыңгез мүмкін. Үрнатылген овоз езуш аспоплары сізге езу пайдада сахнаны көріш имконыны берады. Бұ есі әр бір сахнаны овозли трек білән анық синхронлаштырышке ердан берады. Битейбл. Бұл жүді оддей мұхарир бөліп, сіз осынген анимацияны видео, йоки, клиплар яратшыңгез мүмкін. Уларды іштимайы тармақларда улашыш имканияты маўчуд. Амо, бейбул рейджеда сіз видеоларды юкла бола алмайсыз. Улар Bitable сахифасыдагіне очилады холас. Тайор шаблонлар, услуплар ва тауншыларны танлаш имканияты маўчуд. Уларны тахрирлайсыз ва өзіңгізнікіне яратасыз. Render Forest. Агар сіз визуал контентны тезда яратыш усулуны қыдырсангіз, Render Forest бұ яқшы варианттыр. Бұл бүлітке асосланген анимация ва видео ішлеп чықарыш бастасы бөліп, оның ярдамда хар қандай ғойангізні тез ва осан амалге ашырыш имконияты маўчуд. Масалан, кірыш видеолары, басқыш-ма-басқыш көрсетілген анимацион видеолар, презентациялар, инфографика, джадваллар, диаграммалар, ва хокезы. Логотип яратыш, дизайн сайтыны хам бұ ерді яратышыңгез мүмкен. Бейбул рейджеда видеоның давамилігі 3 минут білән чегераланген. Хар бір ілова ва вазда нафақат үқтучілар үчін, балки тақтимат іш давамыда үзлерінің юқоры көрсеткішлерге ерішмақчы бөлген мактаб үқучілары ва талабалар үчін хам пайдалидыр. Сіз білән Зеленоза ва Go Digital лойхасы бөлді. Біз білән рақамлаштырың.